Navoiy asarlarida ikki turdagi ayollarni uchratamiz. Birinchisi badiiy to'qima qahramonlar va ikkinchisi tarixiy shaxslar. Shunday emasmi? Shular haqida avvalo umumiy ma'lumot berasizmi? Hazrat Navoiyni bir so'zlari bor, gulsevar. Har hamsani baytlarida keladi, duoda meni yod eting, Fotihada shod eting. Demak, biz Navoiyni qahramonlari, aynan ayollar mavzusida suhbat qurar ekanmiz. Buyuk Navoiyni duoda yod etib, o'sha Fotihada shod etamiz. Endi Navoiyni mahorati, gulsevar, hamma narsada juda keng. U janrlar bo'ladimi? Ilmiy asarlar, badiiy asarlar, muhtasham g'oyalar, keng fikrlar, hatto Navoiy fikrini kengaytirish uchun shaxmat ham o'ynab turganligi haqida ma'lumotlar bor-da. Obrazlar olami ham uni bir qirrasi hisoblanadi. Navoiyni barcha o'qishli, ta'sirli, u lirik bo'ladimi, nasriy bo'ladimi? Yoki deylik, ilmiy xarakterdagi, tarixiy xarakterdagi asarlari bo'ladimi? Bolingi bitta baytini olganimizda shoh baytlarida ham biz ayollarni, qahramonlarini, ma'lum bir timsollarni uchratamiz. Endi Navoiyni qahramonlar, ayol qahramonlarini mengacha ham katta navoiyshunoslarimiz qisman o'rganishgan. Buni birinchi bo'lib o'sha tojik olimi Toji Usmonning Bistisi adiba degan kitoblari bor. O'sha Navoiy tilga olgan Hirotning mashhur shoirasi Gavharshod begimning nadimasi, xodimasi bo'lgan Mehri Hiravi haqidagi ma'lumotni uchratishimiz mumkin. Navoiy buni majolisda tilga olganda, yoki deylik, keyin o'sha Ozarbayjon o'zbek adabiyotshunosining adabiy aloqalarining muhtasham vakili Shahzodaga murojaat qilsak, Shahzoda ustoz ham 39-40 yillarda o'sha Navoiyni qahramonlariga chimdim murojaat qilganlar. Lekin bu erkak olimlarimizni e'tiborlari bo'lsa, ayollarimizdan Sharifa Abdullayeva, bularni Alloh rahmat qilsin, 1954 yilda Navoiyni xotin-qizlar haqidagi fikrlari degan mavzuda ilmiy ish yoqlaganlarda. Shu bilan keyin To'xtasin Jalolovni bilasiz, bu o'zbek adabiyotida umman ayol shoiralar, ayol adibalarga qo'l urganlari va o'zbek shoiralari degan ikki jilddan iborat kitoblari bor. Bu ancha mashhur kitob va juda ko'p shoiralarni ilmiy ijod ishlariga asos bo'ladigan kitob. Endi men ham o'zim bir 10 yillardan oshdi Alisher Navoiyni ayol qahramonlariga qiziqaman. Endi Navoiy she'riyati va nasrida shirin nolamizmi? Mantiqchi Dilosoni olamizmi, Munajjim Gulandomni olamizmi yoki Sumanbo'y, ya'ni Sumanso deysizmi? Sumanso deysizmi? Ularning barisi ilg'or, bilimli ayollar siymosi, shunday emasmi? Haqiqatan to'g'ri, nima Gulsevar, yaxshi anglabsiz. Navoiyni qahramonlari, ayol qahramonlari hammasi hayot sevar. O'z zamonini yaxshi ilg'agan, o'sha rumiylar aytgan ichingdagi ichingni tushungan, o'sha rumiylar aytgan shiorlarga bering dunyoni deganday, Navoiyni o'sha badiiy to'qima qahramonlari bo'ladimi? Hayotdagi o'sha Gavharshod begimni olamizmi? Halima onani olamizmi? Tarixda o'tgan Ummaxonini olamizmi? Bibichay Munajjimani olasizmi? Yoki Hirot madaniy muhitining mashhur shoirasi Mehri Hiravini olamizmi? Yoki islom olamida mashhur bilasiz Robiya Aladviya? Bunga Attor hazratlari o'sha Tazkiratul Avliyoda 18 bet ajratgan bo'lsalar, Hazrat Navoiyni ham Hayratul Abrorda nima sahifa ajratganlarda Ibrohim Adham bilan ham birgalikda yaratgan, tasvirlagan. Bularni o'qib o'rgansangiz, hammalari yo dinda bo'lsin, yoki dunyoda bo'lsin, hayotda, hunarda, ilmda bo'lsin, bular madaniy ilg'or ayollarimizni timsolida. Ulardan juda ko'p ixlos olish mumkin, e'tirof olish mumkin, harakat olish mumkin. Endi Alisher Navoiy o'sha lirik va nasr asarlarida yaratgan badiiy to'qima qahramonlar ayollarga murojaat qilsak, ularni o'qib o'rgansak, ularda bir tuyg'u bor, bir holat bor, bir tarz borki, ulardagi hayot sevarlik, mehnatga munosabat, o'z davridagi hunarlarni o'zlashtirish bilan bog'liqda umuman ilg'or ayollarni obrazini Navoiy talqin qilgan, badiiy talqin qilgan. Mana masalan qarang, Mehribon obrazini olaylik, o'sha Hamsadagi Shirinni olaylik, yoki Layli Majnundagi Laylini olaylik. Agar biz e'tibor bersak, Gulsevar, Hazrat Navoiy bu ilg'or ayollarni boshqa ijodkorlarda ko'zga tashlanmaydi, o'sha asar sarlavhalariga ham chiqarganda, masalan, nima uchun Farhod va Shirin doston nomi, Layli va Majnun doston nomi? Layli bilan, demak, Shirin asar sarlavhasida ham kitobxonni, o'quvchini o'z davrida, hozirgi zamonda ham tortadida. Bu Navoiyni mahorati, ilg'or qizlar obrazini asar sarlavhasiga chiqarish, Farhodni yoniga qo'yish, Majnunni qaysi yoniga qo'yish, yoki deylik, o'sha Hamsani ichki fonida Mehribon obrazini olaylik. Bu Navoiy yaratgan to'qima badiiy qahramon, lekin bu an'anaviy qahramon.
buni ma'lum bir an'analari nimalari nizomiyda ham keladi, Xusrafda ham keladi. Mehnboni donishparvar erdi, bilik ahliga shohi sarvar erdi. Qarang, bu yerda endi ancha davlat rahbari mehnboni timsolida Navoiy ma'rifatga, islom ma'rifati bo'ladimi, dunyoviy fanlar bo'ladimi e'tiborda qaratyapti-da mehnboni obrazida. U nafaqat o'zi bilimparvar, demak, bilimga intiluvchi odamlarga ham shoh sifatida sardor, boshchi degan g'oya ketadi-da, bu bitta mavzu. Yoki deylik, Navoiy mana shu Xamsa dostonida mehnbonini atrofida 10 ta olima qizlar, ayollar haqida ham baytlar bitgan. U alohida bobda berilgan. Lekin Gulsevarxon bu ham an'anaviy obraz. 10 ta qizlar obrazi Nizomiyda ham uchraydi. Nizomiyda ham aynan mehnboni bilan o'sha shirinning nadimalari deydi. Lekin Navoiyda bu ancha ko'tariladiki, faqatgina nadima emas, bular masalan iqtisodda, mantiqda, raqsda, ya'ni san'atni bir turini olaylik. Keyin o'sha voizlikda ham mana shu sohalarda mustahkam egallagan, mehnboniga, shiringa maslahat berish darajasiga ko'tarilgan qizlar obrazida buni ulug' shahzoda ozgina o'rganganlarida keyin shahzoda ham hayratga tushgan. Chunki Navoiyda bular faqatgina mehnboni yoki shirin uchun nadim emasda, ular mamlakat, davlat, xalq, el, ulus, yoki Navoiy yashagan o'sha Hirot madaniy muhiti, Temurlar davlat boshqaruvida bo'lgan Xuroson yoki Mavaronnahr bilan bog'liq holatlardagi ayollarning ko'tarilishi bilan bog'liq chiroyli holat tarzlarda Navoiy mehnbonida ko'rsatib bergan. Yana bitta narsaga hayron qolaman Gulsevar, mehnboni endi Shirin vafot etdi, Farhod o'tdi, mehnboni yolg'iz. Davlat boshqarishi kerak, xalq ulus turibdi. Lekin Xusrafdan talab xati keladi. Uni Buzurg Mehr degan vaziri orqali talab xatida endi baribir u bilan kelishish kerak mehnboni endi. Mehnbonini qarang, o'sha mamlakati tinchligi, elda osoyishtaligi Silmundiydiki Qur'onda, o'sha Silmundni saqlash uchun shu Navoiy shunday talqin yozganki, mehnboni Xusrab jo'natgan talab nomani u mehnboni aytadiki, buni men sudo afsunidek boshimga qo'ydim. Mana shu so'z bilan Navoiy Xusrabni tinchityapti-da. Bu yerda ayol hukmdorida ham baribir nozik bir davlat boshqaruvini, ya'ni sening men nomanga, nomangdagi talablaringga be'tibor emasman. Elim, yurtim uchun, zamonning tinchligi, zamon sozligi uchun deydi. Sudo afsunini o'qib o'rgansangiz, bu demak, o'sha odam bosh og'rig'ida qo'yadigan tumorga o'xshagan nima ekanda, boshimga tumor qildim seni nomangni. Ko'ndim men, roziman, bizni tinch qo'y degan nima turibdi-da, talab turibdi. Mana shunaqa holatlarda ham Navoiy qarangki, ayol hukmdor badiiy to'qima obrazi qahramonda yoritib beryapti. Endi Navoiy qahramonlarining birortasi o'sha davr me'yorlariga qarama-qarshi qo'yilganmi yoki bu qahramonlar o'sha davrga mosmi yoki biz bu ayollar Navoiyning orzusi bo'lgan edi deyishimiz to'g'riroq bo'ladimi? Alisher Navoiyni bu o'sha dadil, hayot sevar, u mamlakat rahbari bo'ladimi mehnboni yoki biz yuqorida sanab o'tgan 10 olima qizlar obrazi bo'ladimi? Yoki o'sha Layla Majnunlarga qarovchi ayollar obrazi ham bor, orqa plan qahramonlar ham bor, orqa planda. Mana shularga qaraganimizda albatta bunda Navoiyni muhtasham g'oyalari, milliy va umumbashariy g'oyalarini ham talqini bor. Lekin Navoiy o'zi hayot sevar. Ko'p narsani hayot bilan to'g'ridan to'g'ri ko'rsatgan shoir, adib sifatida, qalam ahli sifatida qarasak, Navoiyni bu qahramon, badiiy to'qima qahramonlarining timsollari hayotda bor edi. Navoiy endi buni albatta bu to'qima obrazni zamonasiga moslagan. Sizga ma'lumki, Temurlar davrida jamiyatga ayollar ijtimoiy fikr bilan aralashuvi ancha baland bo'lgan, yuksak bo'lganda. Shuning uchun Navoiyni mehnboni Navoiy shunda bitta ta'rif beradiki, sababi Navoiy Gavharshod begim qurdirgan masjid madrasalarni ko'rib o'sdi. Yoki Gavharshod begim bilan ham ma'rifiy majlislar qurdirgan Mehri Hiravi haqida majlisda qisqa bo'lsa-da ma'lumot yozdi. Yoki o'sha Hirotdagi katta bir faqih, sufi ayol, ham shoira, ham davlat arbobi, jamoat arbobi, ham siyosatchi bir Bibi Munajjimadek
o'sha ayol obrazi bilan zamondosh bo'ldi. Shuning uchun biz bemalol aytishimiz mumkinki, Navoiyning to'qima badiiy qahramonlari harakatchan ayollar, ilg'or fikrli ayollar. Ya'ni o'sha davrga mos edi. Davrga juda mos edi. Navoiy hamma narsani moslagan. Hech qachon juda pastlatmagan ham yoki haddan tashqari baland ham qo'ymaganda, shu ma'noda qarasak, mos edi, chunki Navoiy keyin Navoiyning onasi ham buyuk ona bo'lganki bizga ulug' Navoiyni berdi. O'sha ma'noda qaraganimizda onasi bilan qiyoslaysizmi? Qarangki, onasining ismi hech joyda yozilmagan Gulsevar. Bu juda qiziq holat. Lekin bizni shoirlarimiz mana O'zbekiston qahramoni Abdullorov Salima deb atadilar. Yaqinda Muhammad Ali O'zbekiston xalq yozuvchisi Muhammad Ali Navoiy haqida romani chiqdi, o'qib chiqdim. U kishi Qutlug' Beka deb atabdilar. Da, shoir adiblarimiz turlicha nomlar bilan talqin qilyapti. Ba'zilar aytadiki, ism bo'lgandir Halima. Lekin Oybek domla, ba'zi shoir adiblar, zamondoshlar Alisherning onasi deb talqin qiladilar-da. Shuning uchun men o'zim aytamanki, Navoiyni ilg'or fikrli badiiy qahramonlarida ham qaysidir ma'noda biz hozir ulug' Navoiy onasining siymosini ham fikrlar ko'rishimiz mumkin. Uni fikrlari yoki nasihatlari bilan tanishishimiz mumkin. Yana Lutfi bilan suhbatlarida aytadiki, Lutfini darsiga borganda, Lutfi doim Navoiyga nasihat qilar ekanki, ona mulozimatiga shoshiling. Navoiy onalar haqida yozganda Gulsevar xizmat demaydi. Mulozamat deb juda yumshoq lutf bilan shu so'zni ishlatadi-da. Ona mulozimatiga shoshiling deydi. Endi Babir Navoiyning onasi Abu Said Chayning qizi bo'lgan. Ukalarini bilasiz, ikkita ukasi ham mashhur shoirlar bo'lganda, G'aribiy va Qobuliylar. Demak, ularning oilasi ham juda ma'rifati baland nuqtada o'sgan ayol bo'lganda. Yuqorida aytilgandek, Alisher Navoiy badiiy to'qima qahramonlar bilan birga tarixda yashab o'tgan ayollar haqida ham so'z yuritadi. Bu ayollar tasvirida asosan nimalarga e'tibor qaratadi? Endi Navoiyning o'sha tarix asarlarida, ilmiy asarlarida yoki men aynan adabiyotshunoslikda 459 nafar shoir haqida ma'lumot beruvchi o'zigacha yashagan, o'z davrida yashagan 459 nafar shoir haqida ma'lumot beruvchi tazkiralariga yoki qarangki 770 nafar shayx haqida to'xtalgan Nasoimul Muhabbat tazkirasiga biz murojaat qilganimizda quvnab ketamizki, bir maroq olamizki, o'sha tarixda o'tgan mashhur ayollarni, qahramon ayollarni uchratamiz. 30dan ortiq. 30dan ortiq, to'ppa to'g'ri 35ta desak ham bo'ladi. Mana masalan, Majolisin Navoiysta Alisher Navoiy Mehri Xiraviyga qisqa to'xtalgan. Bu o'sha Hirot madaniy muhitining bir taniqli shoirasi bo'lgan Gavharshod begim bilan Ulug'bekta onasi bilan ko'plab ma'rifiy suhbatlar qurgan. Bu ayol haqida mana shu ma'lumot uchrasa Majolisda, lekin bizni quvontirgan yana bir go'zal lavhalar bor. Bu Nasoimul Muhabbatda Ulug' Navoiy 35 nafar sufi, shayx, orifa ayollar qahramonlarning nomini, ular haqidagi muhim daqiq hodisalarini, ularning ma'lum bir shoh hikmatlarini, yo hayotda, dinda, dunyoda qoldirgan yaxshi izlarini ma'lum ma'noda Navoiy yozib qoldirishga harakat qilgan. Masalan, shulardan biriga murojaat qilishimiz mumkin. Tazkirani birinchi 35 nafar ayol shayxli ayollardan Robiya al-Advi Adaviya. Bu islom olamida juda mashhur sufi ayol. Navoiy kim bu ayol haqida nima deyam to'xtalgan. Hayrat al-Abrolda ham to'xtalgan. Ibrohim Adham haqidagi bobda Ibrohim Adham Ka'baga namoz o'qib bordi deydi. Robiya al-Adviya niyoz qilib bordi deydi. Ya'ni Allohga to'la qalbi bilan ketyapti. Shuning uchun uni Navoiy ancha chiroyli ta'riflagan bu bobda-da. Lekin savol bir fikr tug'ilishi mumkinki, Navoiygacha ham bu ma'lumotlar bo'lgan Gulsevar. Masalan, Attor, buyuk Attor o'sha Tazkiratul Avliyo kitobida bir 10dan oshiq sahifani Robiya al-Adviyaga bag'ishlaganda, umuman tariximizda, sharq tarixida, islom olamida Robiya al-Adviyaga o'xshagan omonatni, dinni, shariatni, haqiqatni so'zlovchi ayol qahramonlar juda ko'p. Endi Navoiyni asarlarida o'zgachaligi nima edi? Navoiyni asarlarida o'zgachaligi Navoiy o'z davridagi zamondoshlariga va Navoiy o'zini fikr talqinida, tafakkur talqinida bera olishida. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati o'sha qahramonlarni siymosini ta'sirli qilib, didaktik, ya'ni pand nasihat voizona shaklda tushuntirishida. Masalan deylik, o'sha Hayratul Abrordagi Robiya al-Adviya
attordagidan farqi bor. Attorda o'qisangiz, attorda Robiyaning so'zlarini naql deb hikoyatlar, masalan, Hasan Basri bilan munozaralari deylik. Keng shaklda berganda, Navoiy qisqa shaklda Ibrohim Adhamni bilasiz, tarixda Allohni izlab taxtdan, saltanatdan, davlatdan, butun mol-mulkdan voz kechgan betakror insonda. Shuni yonida Navoiy Robiya al-Adviyani qo'yadiki, undan ham ustun qo'yadi. U namoz bilan Ka'baga intildi deydi. Robiya faqat niyoz bilan, u qalbi bilan ketyapti-da, u namozi bilan. Sal tama bor-da. Bunda yo'q. Shuning uchun Ibrohim Adham oldinroq bordi deydi, Ka'ba yo'q. Dod qilganda Navoiy o'sha lavhani yozadiki, baqirma deydi, Allohdan xabar keladiki, dod qilma. Ka'ba Robiyani kutgani chiqdi deydi. Bu bilan Navoiy nima demoqchi? O'sha davrda ham hisobga olib, Allohni tanishda erkak ayol deb ajratmaymiz. Hatto Hattor hazratlari yozadiki, Hasan Basri men ruhim Robiyadan baland deganda. Ular munozaraga kirishganda Hasan Basri Attor yozadiki, oqayotgan daryo suvida namoz o'qidi deydi. Robiya odamlar guvohlar chiqqan qirg'oqqa. Robiya havoda muallif Hasan Basrining ustida havoda muallif namoz o'qidi dedi. Demoqchi bo'lgani Navoiy ham Attor ham yana Allohni tanishda, Allohni intilishda bani basharda erkak ayol ajratilmagan. Shuning uchun Navoiy buni Ibrohim Adham bilan yonma-yon qo'yib tasvirlab oddiy qilib tushuntirib qo'yganda, bu ham qaysidir ma'noda jamiyatda, ya'ni o'sha davrda jamiyatda ayollarni qadrini ancha ko'tarish, ularni hurmat qilish, albatta, u ham siz bilasizki, keyin Navoiygacha mana Mirzo Ulug'bek Buxoroda qurdirgan madrasasiga ilm olishda ham ayollarni dadilligini qo'llab-quvvatlash, ilm hunar bo'ladimi? Masalan, bilamizki, o'sha Buxorodagi madrasasiga Mirzo Ulug'bek ilm olish erkak ayol farzi deb yozilgan deyishadi. Boram, bor gapamda shunday narsalarni Navoiy ko'rgan, o'qigan, shuning uchun qahramonlari u tarixda o'tgan bo'lsin, badiiy to'qima bo'lsin, baribir bularni ilg'or, Navoiy endi juda ilg'or odam bo'lganda, o'sha akademik Muzaffar Xayrullayev aytgandek, juda madaniy ko'tarilgan odam bo'lganda, shuning uchun uni ayol qahramonlari badiiy to'qima bo'ladimi, Robiya al-Adviya bo'ladimi, Gavharshod begim bo'ladimi, Bibicha bo'ladimi? Yoki deylik, o'zini shoira kelini bo'lgan Afoqbegim Jaloir bular bo'ladimi? Navoiy bulardan madaniy ko'tarilishni istaganda, ular ruhan, qalban, jismonan, aqlan, shuurida ham juda baland qilib bizga Navoiyni tanishtirdi. Navoiyni shuning uchun hamma qahramonlari ancha baland turadi. Yoki mana Gavharshod begimga to'xtalsak, Hazrat Navoiy Gavharshod begim haqida Vaqfiya hujjatlar asarida uni Bilqisi Soniy deydi. O'sha Sabo davlatini malikasi Bilqis bilan qiyoslabda yuksak sharaflaganlar. Chunki Navoiy Gavharshod begimdan meros bo'lib qolgan madaniy ma'naviy merosni ko'rib o'sgan Hirotda. Mashhadga borgan, u yerda Gavharshod begim qurdirgan jami masjidi. O'shalarni Navoiy ko'rganda bir ayolni izdan qolgan madaniy moddiy meroslar, ma'naviy meroslar. Yoki mana Majolisim Navoiysida ham 4 marta, 3 marta, adashmasam 4-5 marta Gavharshod begimni Navoiy tiliga olgan, juda e'tirof bilan tiliga olganda, sababiki bir 4-5 yozuv shoir haqida yozganda, bular biri deydi, o'sha Mashhadda Gavharshod begim qurdirgan madrasada imomlik qiladi deydi. Masjidda, jami masjidida imomlik qiladi desa, birini aytadiki, bu Gavharshod begim qudirgan madrasada mudarris deydi. Ular kun ko'rishgan, maosh olib. Mana shunday ma'noda qaraganimizda, Gavharshod begimni keyin Navoiy Ulug'bekni juda, uni o'g'li Ulug'bekni yaxshi ko'rgan. Hakimlar u haqida ming yil yana hikmat yozadi deganda, o'sha nimasi kitoblari haqida, uni ilmiy qoldirgan meros haqida, men Samarqand Hirotdagi madaniy muhitdagi ularni bunyodkorlik ishlariga Navoiy befarq qaramagan. Shuning uchun Gavharshod begimda buni ta'sirida Boburda ham yaxshi ma'lumot keladi. Bu tomondan qarasak, yana Hazrat Navoiyni bu balki keyingi suhbatlarimizda alohida ketar, o'sha zamondagi Bibicha Munajjimani olaylik. Navoiy buni majolisda tiliga olgan. Bir marta tiliga oladilar va Nasoibul muhabbatni Navoiy Bibicha Munajjima bilan yakunlagan. Endi Navoiy she'riyatida ayollarni tashqi qiyofasini tasvirlanishini ham kuzatamiz. Masalan, ayollarning qoshi kamonga o'xshatiladi,
ularning holi haqida gapiriladi. Alisher Navoiy bu bilan nimani ko'rsatmoqchi bo'lgan? Demak, Alisher Navoiyni o'zini maqsadi, o'zini tili bilan aytganimizda, uslubida aytsak, so'z muddaosi albatta yashirin bo'lgan. Masalan, o'sha ayollarni o'sha sumbul sochini qoraligini tun bilan qiyoslagan, tun bilan raqobat bo'lishgan bo'lsa, qoshlari kamonga mengzash, bodom qovoqlar tasviri, yoki bir dona xol tasvirini olaylikda. Bular ham an'anaviy Navoiygacha ham shoirlarimiz bunday tasvirlarni bergan, ularni ham o'zini muddao maqsadlari bo'lgan. Hazrat Navoiyda bu endi baland nuqtada maqsad muddao, so'z muddaosi shundaki, ya'ni Allohni tanitish. Allohni qudratiga insonni ishontirish. Ko'zingizni Alloh ochmasa kim ochadi? Lekin ko'zda Navoiy yana bir basirat ko'zi bor. U ko'z shahlo bo'lsa-da, lekin hayotni ko'rmaydi, ma'noni anglamaydi deydi. Shuning uchun basirat ko'zi ham ochiq bo'lishi kerak deydi-da. Yoki deylik, nima deydi? Bir dona holda buni ustoz Shahzoda to'xtab o'tganlar, Navoiy o'sha yordi mashqaning sanamning o'sha go'zal o'z davrining bir go'zallining o'sha moq chehrasida, o'sha yarim chehrasida bir holdi. Bug'doyga mengzashganda, ya'ni bug'doy bilan bir bug'doy mojarosi bilanki odam ota mama hava jannatdan quvildi. Bir-biridan ham ular ayrildi. Ancha vaqt o'sha ayriliqni jafosini totganda shunga o'xshagan ma'nolar ham bor deyishadi. Umuman olganimizda Navoiyni bu ichki tashqi tasvirlarida Navoiy bizga Allohni tanitadi. Allohni qudratidan siqilishni o'rgatadi va Allohni sevishni umuman Navoiy aytadiki, Allohni bergan hamma narsasi omonat. Mana bitta lisonatayda tasvir borda. O'sha jononni yaxshi ko'radi, juda chiroyli qiz. Uni keyin och qoldirishadi. U chiroyli bir qiz so'lib pajmurda holga keldi deydi-da. Mana shunday narsalarda Navoiy keyin go'zallik vaqtincha ekanligini. Hayotda mustahkam bo'lish kerak. Dadil tura bilish hayotda. Hayotni sevish, mana shunaqa tuyg'ularni ham Navoiy bizga tushuntirib berganda, umuman Navoiyni asari u biz so'zda bo'lsin, bir baytda bo'lsin yoki bir tasvirda bo'lsin, u bizga Allohni anglatadi. Hayotni sevishdi. Umr kelimli ketimli dunyo deyishadi-ku. Navoiy ham umr bevafo ekanligini, lekin vafo bilan yashash kerak. Umuman Navoiydagi o'sha vafo timsoli ham aslida ayollarimizda. Navoiy asarlaridagi ma'rifiy va tasavvufiy g'oyalarni yetkazishda ayol qahramonlar qanchalik hissa qo'shgan? Haqiqatan Alisher Navoiyni asarlaridagi har bir bayt, misra yoki nasr bayonda baribir hayot haqida, dunyo haqida, Allohni tanish, inson o'zini anglash haqida ma'lum bir daqiq fikrlar talqin qilinadi-da. Shu ma'noda qaraganimizda Alisher Navoiy o'zini badiiy to'qima qahramonlari bo'lsin, tarixda o'tgan o'sha ayollarni buyuk siymolari bo'lsin, ularni talqini va tasvirida bir yuk yuklagan. Bu albatta ma'rifiy yuk yoki tasavvufiy ma'nodagi o'sha tasavvufiy ma'rifiy g'oyalarni talqini deb ayta olamiz. Sababiki bu yaxshi savol bo'ldi, menga ham bir narsalarni eslatdiki, mana shu keksalar hamma zamonda keksa ayollarga hurmat, ularni e'zozlash, ayniqsa onalarga qadrlash hamma zamonda qadriyat bo'lgan. Aynan Navoiy zamonida hamda shunday nuqtaga misol keltiraman. Navoiy juda chiroyli bir nima topganlar, qahramon. Xamsa qahramon, Xamsada Navoiy yozishchi Muhammad Xorazmshoh olamdan o'tadi. O'g'li Masud Xorazmshoh taxtga o'tirib davlat boshqaruvini davom ettiradi. Lekin 1-2 kun o'tib Masud Xorazmshoh tush ko'radi. Tushida Muhammad Xorazmshoh jannatda yuribdi. So'raydi, "Ota, buni nima, qaysi himmating bilan jannatga tez tushding?" dedi. Chunki Navoiydagi o'qisangiz, Gulsevar shunday hatto payg'ambarlar ham bor-da 300 yil kutgan jannatni. Mana Yusuf alayhissalom haqida Navoiy yozadiki, jannatni 300 yil kutdi deydi. Men payg'ambar qilding Allohim, nimaga ko'p kutdim desa, siz dedi, otangizga otdan tushib salom bermadingiz dedi. Otam xursand bo'lgandiku desa, Alloh sal hisob qilib qo'ygan dedi. Demak, biz ota-onamizga otdan tushib yoki ulovdan, markabdan tushib salom berish g'oyasi bor-da. Shu ma'noda qaraganimizda qarangki, Muhammad Xorazmshoh o'g'liga tushuntiradi. O'g'lim, men jannatga tez tushishimga bir keksa Hind onaxonning duosi sabab dedi.
یعنی نواینا تلقن دا نوای خمسه دا بونو تلقن کن لب خیرات کن مینی گپم باز اینا نواینا معلوماته که این هندوستان دی دیمک زاب کلش که بارگند محمد خوارزم شاه بر هند آنا خان کیکس آنا خان دیده نوای تصویر دیم اونو کلبس جدا ویرانه کن شونی اکتا اشتا تخت دا مگن ادشلرنه کیرکل اسبابنه بونو بر اکتا سپاخلر آگنه کن ولارده محمد خوارزم شاه که آنها چکب ایتاده. محمد خوارزم شاه بیرودی که بو ایالگه آلدنی ویرانه کل بدنم زیاد قلب جد چرایلی بر مختشم کل بکرد بیرد. و اونا اسباب اسکن استنیم کی رکل حیات چن خازر لگندم شوند آنها هم کیک ساهین آنها هم میان دوا قیانه کندید. جنت که تشتم دید. من قرآن بیت تا آنات مثال ده نوایی دیمیک بز جنت که برا دیگن یل لرمزدن بره آلان رازلگینو تپا دیگن یل لرمزدن بره آنه لرمزدن قدرلش گریک لگینو. اکینچی دن کیکس آنه خانلرگی ازگی چه یعنی بلند نقطه ده ملازمت قلشمزده منش نقطه ده نوایی بزگه هم تصوفانه هم معرفانه اصول ده بزگه تشندروب بیرده ده. یا که دیلیک الشیر نواهده کیکس آنها خانلر ابرز دوار، بعدی تخملر وار، کیکس آنها خانلر، بولر مثلاً باشکسلر دیم بار، اقسیز مثلاً نواهن اش ایلتماس بلن، خامیلیگی ده یازلگن، مشهور هرات نین وایز، سین وایز کاشفن اخلاق مخصوص اثرلر دیم، اقسیز حتی کیکس آنها خانلر نوشروان عادل بلن، حکومدارلر بلن، اولر صحبت لشگن، آلدگه چکب، آنالیک، کیکسالیک نین کیکسالیک آنالیک بلند بالغ طبیع حق حقوقلارنی سورگن. بونو تمثال نبز نوایی دکورامز مثلا حیرت الابرار ده نوایی سلطانلر ذکره ده زالزر دیگن آنا خانده بدی قهرمان تقمه یرد کن. بو حکومدار بلند اولگن اغلانو خونونو سورید. آنا خان اوشا قازانه آلدگه کراره کن قازاندن البته گواه طلب کن. شریعت بویچه شریعت قازاسه. او ایتاده که گواهلارم بار دیده. بو گواهلارم شکی دیده قاضی که بو سیزنین یعنی سینین عدالتین برینچی گواهم انصافین اکینچی گواهم دیده اینده بلاست که یر بلان اسمانو اشلب دروچی اللهم صفت با العدل نوای شنو تلقن کلده با آنا خان تمثاله ده اکینچسی بس هر قنده مناسبت لرمزده اشلرمزده کرگن چکن اشکلرمزده نوای دورده هم نوای گچه هم بگن هم انصاف تلیمز ایمان تلیمز ده و صالح انسانلر دیم اوشه انصافونه ایمانونه گروب خیرات که تشمز عبرت آلامز سباق چکرمز من منشه انصاف ده و عدل ده نوایه قهرمان درجه سی کترلگن تمثال ده بو تمثال درجه سی کترل دیمی بو بلن نوایه خر برمزگه اوز دوره ده خاضر خم او دولت رخبر و حکومدار بولدمه عادی انسان بولدمه دیمی هر برامز دی گواهلارمز از اسلام دبار که یکتا فرشته یازب تورده بری یخش عملار ده بری یامان عملار ده نوای منشین یک خوشمچه صفته ده دیمیک هر برامز دی عدالتمز بلند بولش بلند بولگنلیگه منش قهرمانلار آرقالی گواه بولمز ده و حس قلمز ارگنمز بگنم بس سباق آلمز اوزبکستان دن ادبیات شناس عالم برابیه رجب و بلند گلسیور زمان صحبت دیده. بگنگی میراس دستورمز شو بلند اوز نخواهیسگه یدت که اینگه دستورمزگه چه خیر آمان کالینگلر. سونگی یانگیلیکلردن بر جایده خبر تاپینگ محلی و خلقرا حادثالر بلند تنشین طولی نقطه نظرلردن آگاه بولین. بی بی سی یانگیلیکلره اوزبک پشتو دری و فارسلرده.